Yo, bolalar, obunachilar, sizlar bilan bugun men Legion Minecraftman. Bugun, короче, boshqa Minecraft o'ynaymiz va mana yo'lga kiramiz. Nimaga desanglar, bu yo'lda men dachami, uyimni nimadir quryapman-da, короче. Shuning uchun birga quramiz. Bu esa birinchi kun yoki birinchi qism bo'lishi mumkin. Qatiga keluvdim. Так, mana hozir sizlarni обзор qilaman, короче, bu yerga. Bundoq kirib turib kiramiz sekin. Voy, gullarni hidlab hidlab. Короче, keyin kiramiz. Mana bu yerga dacha deb yozganman. Dacha ekan demak. Bundoq kiramiz. Ichi g'irt. Mana zombi. Zombi apokalipsis bo'lib ketgan. Ichi mana bu tarafini qilyapman hozir devorni. Keyin u yoq, bu yoq bo'ldi. Keyin ichkarisini qilaman. Давай. Bizaga 10 minut vaqt berilgan. Shu vaqtning ichida qilishimiz kerak. Опа. O. Qani. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita. Да, bo'ldi. Так. Bu yoqda nima gaplar? Да, bu yerda ham нормально, hamma yo'q. Okey. Lamma trama de. Rekidagi qo'shiqlarni aytyapman. G'alati rama trama lama lama degan qo'shiqlar chiqib ketibdi. Man jinni deb o'ylamanglar. Shunchaki o'shanaqa qo'shiq aytib bo'lma, g'alati qo'shiq o'zimga ham yoqmadi. E, mana bu yerda ikkita joy qoldirish kerak edi. Manimcha, to'g'rimi? Ikkita joy ekan. Да, to'g'ri, man adashmayman-u. Ikkita joy. Так, mana, mana. Va mana, yana mana. Nima bo'lyapti mana? Tushar ekanmiz shunaqa pastga. Uy, buf. Mana bu. Voy jallod. O ana. O ana, o. Ana ketdik shu bilan. Voy. Давай, давай. Оп, оп, оп. Lekin chiroyli chiqyapti uyimiz. Xunuk, unaqa bunaqa demayman. O'zim qurayotgan narsani qanaqa xunuk deyman, tavba qildim. Nima deyapman o'zi? Да, hozir buni bundoq qilaylik. Bitta qo'ygan ekanman, bitta. O, qani? Oxirida nechidir kundan keyin oxirgisi bo'ladi-ku, o'shanda baho berasizlar-da. Uni tonni qurib bo'lganimdan keyin. Hozir buni qatti deydi, ha, bo'ldi, topdim. Bitta qo'yib, buyog'iga ketdi fir qilib. Uy, baf. E, turmayapti, bo'ldi. Давай, qani? I qo'yilmayaptimi? Ha, bo'ldi. Unda bu yog'iga ham ketdik fir etib. Namuncha tez qilyapsiz desanglar, qul o'rganib ketgan bunaqa narsalarga. Ye? Nima bo'ldi bu yog'iga? Voy, qani? Ha, betida bitta xato bo'pti. Bo'ldi. Tuzatdim. Demak, ketdik bu yog'iga ham fir fir qilib. Uchamiz bu yog'iga. Uy, ketdik. Ay, ay, ay. Ha, bo'ldi. Bu yog'i zo'r bo'pti o'zi. Давай. Короче, sizlar uchun bu yog'ini tezlatib yuboraman. Sizlar uchun, короче, sizlar uchun tezlatib yuboraman. Bo'ldi, boshqa gap yo'q. Sizlar esa mazza qilib tezlashtirilgan tasvirda bemalol ko'rasizlar. Shuning uchun bitta like va obuna bosish esdan chiqmasin do'stlar. Bo'pti, давай. Ketdi. Bu yog'ini tezlatmasam ham bo'ladi, chunki men zerikib qolyapman gapirmasam. Qo'lim qichib qoldi. Короче, вообще zerikib ketdim gapirmasam. Gapirib, gapirib o'ynasam zo'r bo'ladi. Bu yog'i sal qiyinroq bo'lyaptimi? Mana qurishi qiyinroq bo'lyapti. Nimadir qiyinroq bo'lyapti-da. Mana bu yerni bundoq terib olsak, bu yog'ini keyin terib olaveramiz. O, ikkita ikkitadan bo'larkan. Va bo'lmaydi. Asli unaqa demadinglar, lekin shunchaki aytdim. Voy, бля, ovozim past bo'lib qoldimi? Так. Hop, hop. Qani, hop. Hop, hop. Ha, bo'ldi. Давай, давай. O, nima xato qurilyapti bu? Короче, bu yoq tarafini qilib bo'ldik desa ham bo'ladi. Keyin u yoq tarafiga o'tamiz hozir. 1 sekund, 2 minut, 6 sekund deydi. 1 minut. Короче, zo'r, ha, chiroyli bo'ldi. Качок. Вообще нереально. Вот где. Voy, hali bu yog'ini taxtalarini olib tashlash kerak. Давай, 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 давай. Yana tezlatish kerak bo'ladi. Voy. Bo'lmaydi-yu, unaqada bo'lmaydi-yu. Voy. Unda sizlarga bugun 10 minut emas, 15 minut yoki 20 minutlik video bo'ladi shekilli. Va har safar 9 minut, yoki 8 minut yoki 9 minut yoki 10 minut yoki 11 minut nima qilamanda videolarni sizlar uchun doim. Bu safar esa nechi bo'lsa kerak? 11, 11 debman. 15 yokida 20 bo'ladi. Minut, men qism demayapman, minut. Ba'zilar qism deb o'ylaydi. Блядь, nima deyapman? O'ylaydi-da. Tilim aylanmay qoldi. Hop, hop. Bu yog'ini bundoq qilib olsak, размер ni kenglab olish kerakda. Размер ni bundoq qilib to'g'ri qilib, keyin o'lchab nima qilamiz? Tayyorlaymiz. Uzoq ekan, nima bundoq qilib? Oppo. Yana gapirmaymanmi, zerikib o'laman shekilli-da. Do'stlar, nima haliyam like bosmadinglar? Давайте, like bosinglar. Obuna ham bosish esdan chiqmasin. Unda yana biza tezlatamiz, tezlatib yuboraman. Давай, let's go. Yo'q, zerikib qolmadinglarmi? Men keldim. Короче, mana taxtalarni olib tashlash kerak, bundoq qilib olib tashlaymiz. Keyin nima qilamiz desanglar, o, ani ko'ryapsizlarmi? Anday bor. O'shanga o'xshab qilaman. Vopular, mana ular nima ekan, a? To'xtanglar. Mana soygalar qayerdan kelyapti? Voy, mana uchburchak bundoq turib. Bundoq uchburchak emas-ku. Uchburchak emas-ku bu. Tilim aylanmayapti. Mana shundoq qilsa. Voy, nimaga o'xshab qoldi? Ha, bo'ldi. Zo'r chiqyapti, вообще. Вообще zo'r bo'lyapti, вообще, вообще. Voy, dialog. Опа, tushamiz. Bundoq, bundoq. Ha, брат. Nima qilib turibsiz? Прямо. Mana bu yerga kelib qoling, братишка. Voy, ketdi shunaqa. Bo'ldi. Endi nima qilamiz? Garchi tagiga yana ikkitadan blok. Mana qo'yib chiqamiz. Blok crash. Blok crazy, blok crazy, crazy, crazy. Ketamiz. Короче, давай, давай, давай. Chiqolmading, братишка. Hech nima qilmaydi. Baribir o'lib ketasan. O'zim tozalayman bularni. Hammasi bor, bu yerda вообще, mana bu yerda. Chiroq qo'yib tashlaylikchi. Manimcha, bular ko'payib ketyapti. Qani. Hop. Qo'yib chiqamiz. Yep. Ikkalani. Oppa, sindiraylik. Endi biz mana buni yana qilishimiz kerak. Mana, bo'ldi. Voy. Bu yog'ini tezlatib yuboraymi shu aka? Sizlar zerikib qolasizlar. Gapirmasam. Keyin zeriksanglar, layk bosmaysizlar-da, shuning uchun anaqa qilaman, gapirib turaman. Tezlatmasdan. Xato bo'ldi mana bu yerda. Yo'q, bo'ldi. Да. Вообще zo'r bo'lyapti. Menga yoqyapti. Ketdik. Yana bundoq qilib turamiz. Bundoq qilib tepaga qilamiz. Sizlarga agar mana shu nimamni qurayotgan dachamni teksturasi kerak bo'lsa, обзор qilib beraman Telegramda. Mana tepaga ko'ryapsizlarmi? Mana. Chap tarafdagi. Chap tarafda yoki o'ng tarafda turadi. Telegram ссылка. Hozir o'sha yerga o'tib, obuna bo'lib qo'ysanglar, o'sha yerga teksturasini tashlab qo'yaman. Давайте. Ye. O'zi shunaqami? Qani? Ha, shunaqa ekan. Ketdik. Tepaga. Oppa. Hop, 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 hop. Вообще. Давай. Ha, aytgancha hammaga rahmat. Biza 33 ta bo'libmiz. 30 tadan oshibmiz. Yana 40 taga va 50 taga harakat. Давай, go. 50 ta qilinglar mana. Va nimadir qilib, nimadir tepa. Sizlarga подарка m bor. Qanaqa подарка desanglar, sizlarga cho'tki qilib nima qilsam bo'ladi. O'zinglar kommentga yozinglar, nima qilsam bo'ladi 50 ta bo'lsak. O'zinglar yozinglar. Давай. Bundoq quraylik. Op, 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 opa. Bundoq, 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 bundoq. To'g'ri bo'ldimi? Bo'ldi, to'g'ri. Hamma yo'q zo'r bo'ldi. Endi bu yog'ini ham bundoq tepaga chiqaramiz. Ha, endi bu yog'ini tezlatmasak bo'lmaydi-da. Kesib yuboraman yoki tezlatib yuboraman. Давай, ketdik. Yo, keldim. Короче, zerikmadinglarmi? Anu, nima edi? Подарка haqida o'ylayotgan bo'lsanglar, уже man topib qo'ydim. Nima подарка qilishni. Telegramda anu Verity degan mod bor-u. O'shani hamma qidirayotgan ekan, hamma o'ynayapti. Hozir Anilar ham o'ynagan, ya'ni kimlardir o'ynagan. O'sha modni Telegramga tashlab qo'yaman. 50 ta bo'lsak. Ungacha tashlamayman. Ha, так, o'sha 50 ta bo'lsa tashlayman o'sha modni. Sizlar esa obuna va like bosinglar. Давай, qurishni boshlaymiz. Ozgincha qoldi. Ha, bitta devor qoldi. Bu yeri tugatdik desam.